Sizlar so'radinglar, biza olib keldik katta partiyaga. Og'aynilar, kimga shunaqa запчасть lar, instrumentlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Оптом narxlarga keltirib beraveramiz. Xilma-xil mana подставка larimiz, отрезной lar mana bu yerga uchburchak подставка lar, bu yoqqa резцовой lar, mana uchburchak проходной, ромбик проходной lar bor mana xilma-xilda. Mana bu yerga indikatorni стойка miz bor. 180 ming so'm. Mana bu yerga центр larimiz bor. Mana bu yerga напайка larimiz bor mana original напайка lardan kelgan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, yetkazib beramiz. Mana bu yerga tagidagi plastinkadan bor, напайка ni tagidagilaridan 10 ming so'm donasi. Mana bu yerga метчик larimiz bor, original spiral метчик larimiz. Mana bu yerga самокат lar nima bor, bunaqa falishka frezalar bor. 6 dan 12 gacha originaldan. Mana bu yerga 5 lik konus bor, втулка miz. Yangi Xitoydan kelgan. Mana bu yerga эрозионный stanogimiz simchasi va порошок idan kelgan. Bu yerga mana tovarlarimiz. Bu yerga сопло larimiz bor, mana original сопло lar 100 amper, 120 ampergacha ishlayveradi. Aloqaga chiqaverasizlar. Nasib etsa, Xudo xolasa, yana katta partiya yuklarimiz kelyapti. Ayting mana qanaqasidan kerak? Chiqarib yuboraveramiz, доставка ham qilib beraveramiz, farqi yo'q. Mana ikkita viloyatga qilib beramiz доставка ni.